Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Sizlarning e'tiboringizga moliya va sog'liqlar fanidan keyingi mavzu mashg'ulotimizni havola etamiz. Bugungi mavzu mashg'ulotimiz mavzusi xalqaro moliya deb nomlanadi. Mavzu mashg'ulotimizni ochib berish uchun quyidagi rejalar belgilab olganmiz. Demak, moliyaning xalqaro integratsion jarayonlarga ta'siri, xalqaro aloqalarning rivojlanishida moliyaning roli, xalqaro moliya institutlari, ularni xalqaro moliya rivojlanishidagi tutgan o'rni, to'lov balansi va uni tartibga solish kabi savollarni orqali mavzuni ochib berishga harakat qilamiz. Xo'p, demak, xalqaro moliya yoki moliya o'zi demak markazlashtirilgan va markazlashtirilmagan pul fondlarida pul munosabatlari yig'ilish hisoblanadi. Endi xalqaro miqyosda qanday? Xo'jalik yuritishning iqtisodiy faoliyati o'zining moliyaviy siyosatini yurgizishda asosiy quroli xalqaro iqtisodiy aloqalarda shakllanadigan moliyaviy mexanizm hisoblanadi. Moliya xalqaro sferada uning ishtirokchilarining iqtisodiy manfaatlariga ta'sir qiluvchi va o'z navbatida xalqaro iqtisodiy qo'shiluv jarayonini tezlashtiradi. Jumladan, xalqaro moliya nima uchun kerak? Mana moliya o'zi milliy davlat miqyosida olib qaraydigan bo'lsak, markazlashtirish, ya'ni byudjet tashkil qilish, uni sarflanishi yuzasidan olib boriladigan jarayonlarning yig'ilishi bo'ladigan bo'lsa, endi xalqaro moliyada bevosita davlatlar o'rtasidagi xalqaro iqtisodiy munosabatlarga tushuniladi. Ya'ni rivojlangan davlatlar yoki davlatlardan tashqari nodavlat tashkilotlari tomonidan ayrim rivojlanish sari intilayotgan yoki rivojlanayotgan davlatlarga mablag'lar berish orqali ushbu mamlakatlardagi ijtimoiy-iqtisodiy ahvolni yaxshilashdan iborat hisoblanadi. Xo'p, endi xalqaro aloqalarning rivojida moliyaning tutgan o'rni qanday hisoblanadi? Ya'ni turli xil yo'nalishlardagi xalqaro hamkorlikni moliyalashtirish uchun kerakli manbalar qidirish va mobilizatsiyalash. Ya'ni buni amaliyotdan ham kuzatishimiz mumkin. Masalan, yirik tashkilotlar, masalan, Jahon banki, Xalqaro moliya korporatsiyasi yoki valyuta bozori, moliya bozorlarini olib qaraydigan bo'lsak, yirik xalqaro moliyaviy tashkilotlarni olib qaraydigan bo'lsak, bular rivojlanayotgan davlatlarga yoki rivojlangan davlatlar o'rtasidagi savdo, pul munosabatlari yoki xalqaro iqtisodiy munosabatlarda bevosita pul munosabatlariga duch keladi. Demak, xuddi shunaqa jarayonlarni amalga oshirish uchun kerakli manbalar qidirish va mobilizatsiyalash. Mobilizatsiyalash deganda bularni joylashtirish nazarda tutiladi. Keyingisi xalqaro integratsion jarayonlarni muvofiqlashtirish. Ya'ni xalqaro integratsion jarayonlar deganda nima tushunish kerak? Ya'ni davlatlar o'rtasidagi o'zaro kelishuvlar yoki bir-biri bilan qandaydir fondlar yoki tashkilotlar orqali birlashishni tashkil qilish. Masalan, O'zbekiston ham bevosita xuddi shunaqa xalqaro moliya tashkilotlariga a'zo bo'lganda bevosita xalqaro integratsion jarayonlarni muvofiqlashtirishda ishtirok etib kelmoqda. Keyingisi har qaysi xalqaro munosabatlarning turi va bevosita ishtirokchilarini rivojlantirishga rag'batlantirish. Masalan, xalqaro moliya tashkilotlariga a'zo bo'lgan mamlakatlarga bevosita shu a'zo mamlakatlarga pul mablag'lari yoki kreditlar ajratish orqali bevosita ushbu mamlakatlardagi ijtimoiy-iqtisodiy ahvolni yaxshilashga harakat qilinadi. Masalan, O'zbekiston Respublikamiz ham masalan Xalqaro valyuta fondi, Jahon banki bevosita shu yoki boshqa yirik xalqaro moliya tashkilotlaridan ko'plab mablag'lar olish orqali shu iqtisodiyotni rivojlantirishga sarflanadi. Xalqaro miqyosda, demak, shu davlatlarni dagi tovar pul munosabatlari, aholini ijtimoiy iqtisodiy darajasi, yashash darajasi, ishlab chiqarish, investitsiyalar kabi yo'nalishlarda mavqeini ko'tarishga xizmat qiladi. Ya'ni shuning uchun ham xalqaro moliya kerakki davlatlar o'rtasidagi integratsiyani muvofiqlashtirish maqsadida. Xo'p, avvalo moliya mana eksport import operatsiyalariga ta'sir etadi, ya'ni xalqaro moliya. Masalan, mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlarning eng ustuvor yo'nalishlaridan bittasi asosan o'zimizda yetishtirilgan yoki ishlab chiqarilgan mahsulotlarni ko'proq
xalqaro yoki boshqa davlatlarga eksport qilish, masalan, davlatimiz rahbari tomonidan, bevosita prezidentimiz tomonidan ta'kidlab kelinmoqda. Ya'ni bu eksportni rivojlantirish qancha kuchaytirgan sari, demak, xalqaro miqyosdagi kelishuvlarni qancha ko'p bo'lishi, demak, mamlakat iqtisodiyotini ijobiy tomonga o'zgarishiga ta'sir ko'rsatadi. Demak, moliya milliy daromadning tashqi iqtisodiy faoliyat natijasida keladigan qismini shakllanishiga ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni bu moliya faqat ichki moliya mexanizmlarini yo'lga qo'yish emas, bevosita davlatlar o'rtasidagi moliya mexanizmlarini yo'lga qo'yish orqali shu davlatlar iqtisodiyotiga ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni moliyaning xalqaro aloqalariga ta'sir etuvchi yana bir yo'nalish bu xorijiy sarmoyalarni mablag'larini jalb etish. Eng bizda masalan harakatlashtirilgisida ham ko'rsatib o'tilgan bevosita xorijiy mablag'larni yoki xorijiy investitsiyalarni to'g'ridan-to'g'ri jalb qilish bo'yicha mamlakatimizda bir qancha ishlar amalga oshirilyapti. Va shu ishlar natijasida masalan ko'plab hozirgi kungacha demak xorijiy mablag'larni jalb etish bo'yicha O'zbekistonda yetarli darajada tajribalar orttirilgan. Xorijiy sarmoyalar, xorijiy davlat investor mablag'larini yoki xorijiy tijorat tashkilotlarining mablag'larini jalb qilish ko'rinishida bo'ladi. O'zi xalqaro moliyani ko'rish qanday tartibda? Masalan, bir davlatdan ikkinchi davlatga pul mablag'lari yoki investitsiyalarni kiritish yoki kreditlar ajratish davlatlar miqyosida bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi investorlar ushbu davlatlarda faoliyat ko'rsatayotgan yirik kompaniyalarni investitsiyalarni jalb qilish orqali amalga oshiriladi. Ya'ni umumiy holda olib qaraganda xalqaro iqtisodiy munosabatlarda davlat va notijorat nodavlat tashkilotlari ishtirok etishi mumkin. Endi xalqaro moliya, xalqaro moliya bozorlari, xalqaro bank faoliyati, xalqaro korporatsiyalarning moliyasi, qimmatli qog'ozlar portfelini boshqarish va shular bilan bog'liq munosabatlarni o'rganadi. Ya'ni xalqaro moliya bir vaqtning o'zida xalqaro moliya bozorlari. Alohida-alohida to'xtaladigan bo'lsak, xalqaro moliya bozorlarini masalan bizning iqtisodiyotimizda tutgan o'rni. Ya'ni hammamizga ma'lum, oxirgi paytda bevosita bizda faoliyat ko'rsatayotgan yirik korxonalarning qimmatli qog'ozlari ham bevosita jahon miqyosidagi fond birjalarida sotilishni boshlagan. Bu esa bevosita xalqaro moliyani O'zbekistonda ta'sirini ijobiy deb aytish mumkin. Masalan, xalqaro banklar faoliyati. Masalan, O'zbekistonda faoliyat ko'rsatayotgan banklarni olib qaraydigan bo'lsak, bir vaqt o'zida bir nechta xorijiy mamlakatlarda banklari bilan masalan, doimiy hisob-kitob ishlarini amalga oshirish bo'yicha hisobvaramlarga ega. Yoki masalan, bank tilini olib qaraydigan bo'lsak, nostro, ostro hisob raqamlari degan tushuncha bor. Bevosita o'sha xalqaro banklar bilan bevosita nostro, ostro hisob raqamlari orqali faoliyat yuritiladi. Yoki aytmoqchimizki, xalqaro bank faoliyatida masalan, hozirgi kunda xohlagan davlatimizga eksport amalga oshirishimiz mumkin. Dunyoni xohlagan mamlakatdagi bankdan bevosita qisqa muddat ichida O'zbekistonni xohlagan tijorat bankida pul mablag'larini olishimiz mumkin. Yoki O'zbekistondan turib boshqa davlatlardagi banklarga pul mablag'larini yoki moliya kredit munosabatlarini amalga oshirish mumkin. Qimmatli qog'ozlar portfelini boshqarish va shular bilan bog'liq munosabatlarni o'rganadi. Masalan, qimmatli qog'ozlar portfelini boshqarishda bevosita qimmatli qog'ozlar bozori yoki fond birjalarida o'zimizni O'zbekistonda faoliyat ko'rsatgan yirik korxonalarda aksiyalar paketini sotish va sotib olish bo'yicha bir qancha ijobiy ishlarni aytishimiz mumkin. Xo'p, endi xalqaro moliyani amalga oshiruvchi, ya'ni xalqaro moliya tashkilotlari mavjud, ya'ni xalqaro moliya tashkilotlarida eng yirigi demak Jahon banki. Jahon banki bevosita o'zining tarkibiga bir qancha xalqaro moliyaviy tashkilotlarni qamrab oladi. Ya'ni Jahon banki demak xalqaro moliya instituti hisoblanib, rivojlanayotgan mamlakatlarga sarmoyalar kirgizish, kreditlar taqdim etish bilan shug'ullanadi. Ahamiyat beringlar, demak, xalqaro Jahon banki rivojlanayotgan mamlakatlarga sarmoyalar kiritish, kreditlar taqdim etish bilan shug'ullanadi. Sarmoyalar kirgizish, kreditlar berishda
zamiri de demek ushbu rivojlanayotgan mamlakat iqtisodiyotini iqtisodiyotiga ijobiy ta'sir ko'rsatish, ya'ni iqtisodiyotni qaysi darajada o'sishga, shu yerda yashayotgan aholining yashash darajasiga ta'sir ko'rsatishdan iborat. Endi xalqaro moliya muassasasi, ya'ni Jahon bankining tarkibiga demak Xalqaro tiklanish va taraqqiyot banki, xalqaro moliya korporatsiyasi hamda xalqaro taraqqiyot uyushmasi kiradi. Endi bu yerda demak har bir Jahon bankining tarkibiga kirgan xalqaro moliya institutlarining ta'rif keltirilgan, ya'ni qachon tashkil bo'lgan, masalan xalqaro tiklanish va taraqqiyot banki. Demak 1944-yilda Bretton Woods AQShda o'tkazilgan xalqaro valyuta moliya konferensiyasi qaroriga ko'ra tashkil etilgan, 46-yilda o'z faoliyatini boshlagan. A'zo davlatlar soni demak 181 ta. Unga faqat davlatlargina a'zo bo'lishi mumkin. Ya'ni shtab-kvartirasi Washingtonda joylashgan. Ya'ni deyarli dunyo mamlakatlarining aksariyat qismi demak tiklanish va taraqqiyot bankiga a'zo bo'ladi, demak a'zo bo'lgan davlatlarga moliyaviy tomondan yordam berish va iqtisodiyotga o'zini ta'sirini ko'rsatishdan iborat. Keyingisi xalqaro moliya korporatsiyasi. 1954-yilda tashkil topgan. Demak, davlatlar 174 ta davlat tarkibiga kiradi. Bu ham demak Amerika Qo'shma Shtatlarida joylashgan. Xalqaro taraqqiyot uyushmasi. Demak, 60-yilda tashkil topgan. Shtab-kvartirasi demak, bu ham Washingtonda joylashgan. Demak, bu Jahon bankining tarkibiga kirgan moliya tashkilotlarining hammasining asosiy maqsadi a'zo mamlakatlarning iqtisodiyotini rivojlantirishga o'zini moliyaviy resurslarini joylashtirish orqali ko'maklashishdan iborat. Xo'p, demak, Jahon banki guruhiga hozir aytganlarimiz, bundan tashqari xalqaro investitsion bahslarni tartibga solish markazi. Hozir quyida buni ko'ramiz. Xalqaro investitsiyalarni kafolatlash bo'yicha ko'p tomonlama agentlik yukarıda aytganimizdek. Demak 88-yilda tashkil etilgan bo'lib, Jahon banki guruhining eng yosh a'zosi hisoblanadi. Agar yukarıda ko'rgan bo'lsak, 44-chi, 56-chi, 60-chi yillarda. Eng yosh guruhi a'zosi hisoblanadi. Uning bosh maqsadi notijorat. Demak, siyosiy deb risklarga qarshi kafolat berish orqali rivojlanayotgan davlatlardagi to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalarga ko'maklashishdan iborat beradi. O'zim nomidan kafolatlash bo'yicha ko'p tomonlama agentlik. Ya'ni rivojlanayotgan davlatlarga berilayotgan mablag'larni qaytarish yoki qaytmay qolishini oldini olish maqsadida kafolatni xuddi shu agentlik beradi. Ya'ni agentlikning kafolati orqali mablag'larni ajratish ko'zda tutiladi. Rivojlanayotgan davlatlar hukumatlariga xorijiy investitsiyalarga ko'maklashish dasturini ishlab chiqish bo'yicha maslahatlar beradi. Masalan, oddiy qilib aytadigan bo'lsak, tijorat banklariga o'xshash misol keltiramiz. Bir shaxs kredit oladigan bo'lsa, u o'sha shaxsning kreditini qaytmay qolishi yoki vaqtida qaytmay qolishini oldini olish maqsadida uchinchi shaxs kafilligi beriladi. Ya'ni o'zi odam qaytarmasa, uchinchi shaxs tomonidan qaytarib olinadi. Bu investitsiyalarni kafolatlash bo'yicha agentlik ham xuddi shu vazifani bajaradi, faqat xalqaro miqyosda. Masalan, O'zbekiston tomonidan xalqaro yoki chet davlatlardan xalqaro moliya institutlaridan olinayotgan kirib kelayotgan investitsiyalarni kafolatlash ushbu agentlik tomonidan kafolatlanadigan bo'lsa, investitsiyalarni ajratayotgan davlat ikkilanmasdan shu iqtisodiyotga o'zining investitsiyalarini yo'naltirishi mumkin bo'ladi. Xalqaro investitsion bahslarni tartibga solish markazi, ya'ni davlatlar va xususiy investor o'rtasidagi o'zaro ishonchni mustahkamlash orqali investitsiya sohasidagi bahslarni hal qiladi va muvofiqlashtiradi. Bevosita mana mamlakatlarga mablag'larni kirish ko'rinishi, masalan, pul mablag'lari ko'rinishida yoki ishlab chiqarish uskunalari asosiy vositalar ko'rinishi orqali yoki investitsiyalar ko'rinishi orqali mana hozirgi kunda ko'plab amalga oshirilyapti. Xuddi shu investitsiyalarni kiritishda demak ushbu markaz bevosita o'zining maslahatlarini beradi-da investitsiyani kiritishda oldin va maslahatlar natijasida qanday investitsiya kiritish kerakligi amalga oshiriladi. Xo'p, keyingisi demak xalqaro valyuta bozori, demak xalqaro moliya tashkilotlarining eng yiriklaridan bittasi. Xalqaro valyuta bozori demak davlatlar valyuta bozorlarini qamrab olib, pul oqimlari, tovar va xizmatlar harakatini, kapitalning qayta taqsimlanishini xalqaro to'lov aylanmasida keng foydalanadigan
valyutalar bilan operatsiyalarni ta'minlaydi. Oddiy qilib aytganda, xalqaro valyuta bozori. Masalan, eksport import operatsiyalarini amalga oshiramizmi? Bevosita xorijiy valyutalarga ishimiz tushadi. Ya'ni valyuta kursini belgilanishi bevosita xalqaro valyuta bozorlarida aniqlanadi. Masalan, har hafta masalan valyuta kurslari e'lon qilinadi. Bu kurslar qayerdan kelib chiqadi? Demak, xalqaro valyuta bozorlarida ushbu pullarga bo'lgan talab va takliflar orqali valyuta kurslari belgilanadi. Va savdo iqtisodiy operatsiyalar, savdo operatsiyalari ushbu kurslar bo'yicha amalga oshiriladi. Xo'p, keyingi rejamiz bordi, to'lov balansi bu nima? Ya'ni to'lov balansi ma'lum bir vaqt mobaynida, masalan, 1 yilda, 6 oyda, 4 oyda yozib qo'ygan bir mamlakat va unda ro'yxatdan o'tgan korxonalar, jismoniy shaxslar va davlat idoralarining boshqa mamlakatlardagi korxonalar, jismoniy shaxslar va davlat idoralari bilan amalga oshiradigan barcha iqtisodiy operatsiyalarni o'zida aks ettiruvchi statistik hisobot. Ya'ni to'lov balansi bu hujjat hisoblanadi, hisobot. Bir mamlakatdagi jismoniy yuridik shaxslarda boshqa davlatlar bilan bo'ladigan aloqalari, boshqa davlatdagi xuddi shunaqa shaxslar bilan bo'ladigan iqtisodiy operatsiyalarni o'zida aks ettiruvchi hisobot hisoblanadi. Shu yerda masalan to'lov balansini taxminiy ko'rinishi bor mana. Qanday ko'rinishda bo'ladi? Masalan, bu endi raqamlar shartli ravishda keltirilgan moddalar nomi, demak, joriy operatsiyalar to'lov balansi xuddi shu yerda mana ikkiga bo'linadi. Joriy operatsiyalar hisobi kapital harakatning hisobi. Joriy operatsiyalar hisobida nimalar ko'rsatilgan? Mana kredit yoki eksportdan tushgan tushum, ikkinchisi import uchun qilingan xarajat. Ikkovining farqi masalan, soft kredit yoki soft debit. Ya'ni kredit debit turibdi-da, masalan, buni birinchisi tovarlar bo'ladigan bo'lsa, eksport qilingan tovarlar 185, ya'ni tovarlarning importi bo'yicha xarajatlar demak 260. Farqi masalan -75 tashkil qiladi. Bu nima degani? Demak, bizning importimiz eksportimizdan ko'pni tashkil qiladi degani. Keyingisi masalan tashqi savdo balansining qoldig'i mana 75, tashqi savdo balansining qoldig'i 75 o'z tushyapti. Xizmatlar +85 eksportdan, importdan 97, -12 qolyapti mana. Investitsiyalardan daromadlar, foiz va dividendlar +28, -20 xarajat. Farqi mana +8. Transferda ko'rinishdagi pul o'tkazmalari. Bu transfert o'zi bu nima? Demak, bir mamlakatda ikkinchi mamlakatlarga o'tkaziladigan pul mablag'larining yig'indisi. Xuddi shunaqasi masalan, eksportga umumiy chiqib ketganlar masalan +10, import uchun qilingan xarajat 18. Farqi demak -8 tashkil qilyapti. Mana joriy operatsiyalar bo'yicha balansning qoldig'i 87. Ya'ni mana hisob kitoblarda hisoblaydigan bo'lsak, ya'ni minus bilan pluslarni qo'shadigan bo'lsak, -87 ni tashkil qiladi. Ikkinchi bo'limimizda demak, kapital harakatlar hisobida mana investitsiyalar va boshqa o'rta uzoq muddatli kapitallarni ko'radigan bo'lsak, +63. Kapital harakat balansining qoldig'i demak 63 ta, farqi demak 87 bilan 63 farqi minus bo'lyapti. Rasmiy zaxira, ya'ni oltin xalqaro valyuta fondidagi zaxiralarimiz demak +24 ni tashkil qilyapti. Demak, mana mamlakat to'lov balansining umumiy ko'rinishida, demak, buni masalan tarkibini olib borilayotgan ishlar yoki ko'rsatkichlarning ko'pligi bilan bundan farq qilishi mumkin. Umumiy holda ko'rinish xuddi shunday. Ya'ni biz bu yerda bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. Biz ko'proq kredit tomonini ko'paytirishimiz kerak. Ya'ni eksportdan tushumlar qancha ko'payadigan bo'lsa, bizning to'lov balansimiz shuncha yuqori bo'lishini ta'minlab beradi. Demak, mavzu bo'yicha xulosa keltirilgan. Xalqaro moliya bozorlari, xalqaro bank faoliyati, korporatsiyalar, qimmatli qog'ozlar va hokazo bog'liq munosabatlarni o'rganadi. Davlatlarda ularning qanday xususiyatlar kasb etishi va ulardagi doimiy o'zgarishlarni tushuntiradi. Demak, nazorat savollari keltirilgan mavzu bo'yicha bevosita shu savollarga javob topish orqali mavzu bo'yicha bilimlarni ko'paytirish mumkin. E'tiboringiz uchun savol va murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, quyidagi telefon va Telegram raqamlarimizga murojaat qilishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.